Assalomu alaykum. Qalbi daryo, mehri dunyolarga teng bo'lgan azizlarim. Bu dunyo shunday dunyoki, bevafo dunyo. Bu dunyoda har bir insonni ota-onasi bo'lsin, boshida davlati, toji bo'lsin. Har bir insonni yonida hamisha davlati, dunyosi, ota-onasi, o'z oilasi bo'lsin. Yolg'iz bo'lsangiz, hayotda yolg'iz boshingiz bilan kurashar ekansiz. Dardkashingiz bo'lmaydi. Yolg'izgina Allohim bilan suhbatlasha olasiz. Yaqinim bormikan o'zi degan misralarga ko'zim tushdi. Necha devorlarga urildi boshim. Sinovlar taladi, sabr bardoshim. Hech biri artmadi ko'zdan ko'z yoshim. Menda ham yaqinim bormikan o'zi? Xiyonat o'tida yoqildim necha. Yolg'onlar toshiga qoqildim necha. Kimlar deb sovlidim, yo'q qildim necha. Menda ham yaqinim bormikan o'zi? Dardim daryolarga so'zladim rosa. Yurakka yupanchiq izladim rosa. Yetim ko'ziday zo'r bo'zladim rosa. Menda ham yaqinim bormikan o'zi? O'ylay o'ylay o'yim charchadi, toldi. Arosat qalbimni o'tlarga soldi. Birgina savolim javobsiz qoldi. Menda ham yaqinim bormikan o'zi? Ana shunday yaqinlarim. Hech kim bu bevafo dunyoda bolalikdan yolg'iz qolmasin. Ota-onasi borlar, ota-onangizni asrab avaylang. Ota-onalari o'tganlarimiz esa Allohning rahmatiga olgan bo'lsin. Ruhlari hamisha shod bo'lsin. Hammamizni atrofimizda yaqin insonlarimiz sog' omon bo'lishsin. Boringizga shukr.